Qolishmading, ketdingmi, tayyorman. Ketdik. Ha? Diyor, shu sovuqda nimcha yupqa kiyinib olding? Qarash oshnalari. Vladivostokda qishin oldida bor-u, bu yer yoz. Organizm o'rganib ketgan. Sening Rossiyada 3 oy yurib kelgan do'sting. Diyor, sen Vladivostokda bo'lding a? Ha, u yoqda ayiq, yo'lbars, sherlar bor deyishadi, shu rostmi? Tiqilyotibdi. Qara oshna, bir kun выходной kunim o'rmonga o'yga chiqdim-da. Ayiq bilan solishib ketdim. Ayig'ida bir urdim, смерть o'ldi. Yo'q, ey! Bo'ldi keyin. Hech bola bo'lgani yo'q, ikkita formali kelib отдел ga olib ketdi. Keyin nima qilding? Keyin отдел dan chiqib baliq ovga bordim. Baliq ovlab tursam, bitta akulani bolasi bilan meduz urushib ketdi. Qarab rahmim kelib ketib, ajratib qo'y, shu ham birovni bolasi endi ajratasan. Keyin nima bo'ldi keyin? Yana ikkita formali kelib отдел ga olib kelib ketdi. Отдел, отдел deyapsan, отдел ing nima o'zi? Qara oshna, uyingda makin bor. Makin tovuqlaringni tutib olsa nima qilasan? Ha, tovuq katagiga qaraymanda. Qara, отдел ham mana shu tovuq katagi sal kattarog'i. Senlarda havo yomon quruqda. Kelganimga bir kun bo'ldi, сразу qorayib ketdim. Aldaysan-da, Diyor. Aeroportdan o'zimiz kutib oldik-ku. Aeroportdan chiqayotganda ham shunaqa qor eding. Senlar Rossiyadaligimda ko'rishmagansan-da. Shunaqangi oqarganman, rasmlarim bor, ko'rsataman. Qarash. Vladivostokdagi ko'prikni bor-u. Akang qurgan. Diyor! Diyor! Kimni chaqiryapti? 2 soatdan beri chaqiryapman. Nima, ha demaysan? Meni chaqiryapsanmi? Ha, isming Diyormi? Ismim Diyor edi. Men naryoqda Diymar deb chaqirishardi, o'rganib qolibman. All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are.